1-yanvar kuni nimalar bo'ladi? Hamma xohlagan joyida yotadi. Televizor bo'lsa, bo'kirib yotibdi. Kecha ertalab tursam yeyman deb niyat qilgan narsalaring dasturxonda yo'q bo'lib qoladi. Qaysidir ochko'z pintuzani faqat go'shtini terib yeb qo'ygan. Yana kimdir tortni ustiga o'tirib olibdi. O'sha kuni детский o'rtog'ing telefon qilib, "Ko'rishmaganimizga bir yil bo'pti", deb прикол qiladi. Hojatxona doim band bo'ladi. Qaynisi nima ekan? O'tgan yildan qolgan oliveni yeyapmiz, kelin. Qayninam yemagan hazil qiladilar. Olivye bilan norin qish tugasa ham tugamasa kerak. Алкаш eringni bo'lsa, kuni bo'yi boshi og'rib yuradi. Qaynisining hali ham o'tiribdi. Shuncha muammo ustiga mehmonlar ham keladi-yu. Yo, savolda, nimaga hamma bizanikiga keladi? Biz boshqalarnikiga mehmonga bormaymiz-u. Mehmon kelsa mayli, ulardan keyin yig'ilib ketgan idishlarchi? Oh, yaxshiyam bavi bor. Shuncha idishni bittada dezinfeksiya qilib olaman. Oldin katta tog'oraga qaynoq suv solib, bavini solib 10 minut kutaman. Kechadan qolib ketgan селёдка hidiyu yopishib qolgan холодец larni 10 minutda tozalab olaman. Keyin oddiy suvda chaysam bo'ldi. Qaynisinim hali ham shu. 1-yanvar kuni oynani oldiga kelib, hammani motivatsiyasi paydo bo'lib qoladi-yu. 2026 mani yilim. O'zimga va'da beraman. Bu yildan zalga chiqaman, alt solaman. I to'xta, o'tgan yili ham shularni bajaraman deb o'zimga va'da berib bajarmudim. Ha, mana bu yil yana va'da beraman de, yana bajarmayman. Paq.